2,5 sotuvdan sal kattaroq bo'lgan kvartiramizdan reklamasini qilib bermoqchimiz. To'g'ri eshitdinglar, 2,5 sotuvdan kattaroq 268 kvadrat metrli kvartira. Yunusobod tumani 9-mavzeda joylashgan. Orientirimiz avtobuslarning konechkasi bo'ldi. Bu joyimiz 5 qavatli uyi 5-chi qavatida joylashgan. To'r xonadan iborat. Kiruvurishimizdan boshlab video obzorimizni qilib beramiz. Bu yerda kiruvurish vhodnoy eshigimiz joylashgan. Bu joyimizga kirishimiz bilan chap tomonda katta xolimiz joylashgan. Bu joyimiz dokument bo'yicha noturar qilingan, lekin kak jilvoy qilib ta'mirlangan. Ne jilvoy qilib ham, jilvoy qilib ham foydalansangiz bo'ladi. Jilvoy qilib foydalangan taqdiringizda mana shu xolimizga, mana shu joydan devor qilib katta zal qilib ham foydalansangiz bo'ladi yoki xol qilib qoldirsangiz ham bo'ladi. Noturar qilib foydalanganingizda tayyor reception qilib foydalansangiz bo'ladi. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat mana shu xol yoki koridor orqali kiriladi. Kirishimiz bilan o'ng tomonimizda bo'lsa, katta oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol bu tomonda ovqat tayyorlangan taqdirda, mana shu joyimizni o'zida jilvoy qilib foydalanganingizda, oila davrasida noturar qilib foydalangan taqdiringizda, kollektiv davrasida ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Oshxonamizni shunaqa keng qilib planirovka qilingan. Mana shu joyimizni o'ziga xohlasangiz uglok, xohlasangiz stol yoki tapchan qo'yib olsangiz ham bo'ladi. Bu joyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televizorni hamma sharoitlari bor. Bu yerda bo'lsa, obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafil ishlatilgan. Sanuzelimizda kafillarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Bu sanuzelimizda ko'rib turganingizdek hamma sharoitlari bor. Bu yerda bo'lsa, zalimiz joylashgan. Bu joyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'yishiy aboy, patologimizning ba'zi qismlariga bo'lsa, atachento ishlatilgan. Bu joyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzellariga bo'lsa, kafil ishlatilgan. Bu joyimizni isitish uchun sifatli radiatorlarni ko'rishingiz mumkin. Hamma xonalarimizda sifatli chiroyli eshiklar o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa, roditelskaya spalniyamiz joylashgan, noturar joy qilib foydalangan taqdiringizda direktorskiy kabinet qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu xonamizning o'zini sanuzeli bor. Bu yerda bo'lsa azgincha joy qoldirilgan garderobni qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu joyimizning hamma xonalarida sifatli romlarni ko'rishingiz mumkin. Hamma xonalarimizga televizorga kabel va rezetka o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu joyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib, mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu joyimizning tashqarisidan ham ko'rinishi, fasadi stiklanli binoda joylashgan. Bu binoyimizning o'zini bu yerda avtoturargohi bor. Atrofda bo'lsa maktab, bog'cha, hamma sharoitlar bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Bu joyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Katta kvadraturaga ega joy qidirayotgan do'stingizlarga bu videoyimizni albatta yuborib qo'yinglar.